Hozirgi kunda yo'llarda mashinalar soni keskin ko'paymoqda. Yo'llarda bexatar harakatlanish uchun nafaqat haydovchilar, balki yo'lovchilar ham birdek mas'ul. Ammo oramizda qoidalarga rioya qilmasdan qoidabuzarlik qilayotgan yo'lovchilar ham afsuski uchrab turibdi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakat xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan Samarqand shahar ko'chalarida piyodalar sodir etayotgan qoidabuzarliklar yuzasidan reyd tadbirlari amalga oshirildi. Unda piyodalar o'tish uchun maxsus yo'laklardan yurmasdan yo'lning to'g'ri kelgan joyidan o'tib ketayotgan bir qancha shaxslar, qo'llarida telefon yoki quloqlarida quloqchin bilan harakatlanayotgan fuqarolar aniqlandi. Mirzo Ulug'bek Bo'stonsaroy ko'chalari chorrahasining piyodalar o'tish joyidan telefondan foydalanib kelgan piyodaga nisbatan chora ko'rilib, qoidabuzarligi tushuntirildi. Mana o'sha ko'rib turganingizdek, hurmatli piyoda, piyodalar o'tish joyidan siz bu telefondan foydalanib kelyapsiz. Bu mumkin emas. Siz piyodalar o'tish joyiga yaqinlashdingizmi? To'g'ridan-to'g'ri kitob nashrlaridan, quloqchinlardan bu telefondan foydalanish mumkin emas. Sizga nisbatan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzganingiz uchun ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Mana bu yo'llarda harakatlanganda yo'l harakati qoidalariga amal qilib, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan targ'ibot hududlari ishlab chiqarilgan, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda Yo'l harakati ishtirokchilarini yanada hushyorlikka chorlash maqsadida yo'l harakat xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan targ'ibot bukletlari yo'l harakat qatnashchilari va piyodalarga ulashildi. Piyodalar o'tish joyidan, ya'ni oxirigacha ham o'tmasdan turib Quloqlarida quloqchin yoki telefonda gaplashgan holda yo'llarni kesib o'tish naqadar xavfli ekanligini bilasiz. Shunday bo'lsa-da, ayrim fuqarolar bu ishlarni takrorlamoqda. Har bir fuqaro yo'l qoidalariga amal qilib yursa, bugungi kunda yuzaga kelayotgan avtoavariyalar soni keskin kamayadi. Qoidabuzarlik qilganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berildi.